Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Murod aka, hormang aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, charchamasdan aka, ishlar yaxshimi? Aka, obunachilarimizga mana Qanaqalardan ko'rsatamiz? Eni 3,5, uzuni 5 metrlik bo'ladi. Puli o'ta arzon, 1 million 50 ming so'm. Shu turishi 3,5 ga 5. Ana joylariga 340 ekan, yonlarini kesib, Chiroyli olyovka qilib chiqaryapti. Chiqib tikib beryapmiz. Yonlarini доставка lari bepul qilib beryapmiz. Чётко. Xo'p, 80 santimetrdan tortib 2 metrga дорожка larimiz bor. Qalin gilamlarimiz ham bor, kelishaveradi. Xo'p, размер lari tushmaganlariga mana метраж larimiz bor. 735 da eni 3,5 bo'ladi. Kvadrati 75 ming so'mdan qilib beramiz. Bu joyimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Kamiyat bozori, ikkilar petagida bo'lyapti. Zo'r. Съёмка miz. Доставка qanaqa? Доставка? Доставка miz vodiy bo'ylab mutlaqo Bepul. bepul qilib beramiz. Mana bu детский larimiz ham bor. Детский larimiz qarang, o'ta chiroyli. Buni 5 xil, 6 xil расцветка si bor. O'ta chiroyli, oqaradi, утепленный bo'ladi. Qalinligi ham qalin bo'ladi. Har xil dizayndan bor. Dizaynda bunda, bor. Aha. Bular ham 75 ming so'mdan eni 4 metrli olishaveradi. Jicha qalinroq deganlarga mana jicha qalinroqimiz bor. Kvadrati 120 ming so'mdan. Qarang, o'ta go'zal tillo yurgizilgan Yegzotga tegishli bo'ladi. Barselona качество si bo'ladi. Orqalari o'ta ham tekis, kanopli bo'ladi. Zo'r. Xo'p, bularimiz eni 4 metrlik Prada. Yangi keldi, bu o'ta qalin, qarang, chekkalari кожа li bo'ladi. Orqalari ham tiniq bo'ladi. Kvadrati 170 ming so'mdan olishaveradi. 2,5 metrliklarimiz bor. Kvadrati 75 ming so'mdan. Дорожка larimiz xo'p 80 dan 2 metrgacha bor. 1,5 metrli детский larimiz ham bor, keldi. 75 ming so'mdan atagina o'ta arzon, лайк, подписка bosib kelishsa bo'ldi. Bo'ldi. Amal qiladi shularga. Amal qiladi. 200 gilamlarni 2 milliondan oshiq xarid qilganlarga mutlaqo tekin, bepul Qo'shib beriladi. qo'shib beriladi. Gap yo'q. Aka, bu gilomni qarang, 3,5 ga 5, 1 million 50 mingga hozir olish kerak. Лайк, подписка bosib kelishsa bo'ldi. 80lik o'ta orqasi утепленный bo'ladi. Yegizot tegishli bo'ladi. Kvadrati 75 ming so'mdan olishaveradi. Qalin gilomlardan qanaqalar Qalin bor endi aka? gilomlarimizni Qalinlardan. Xo'p, 2-3 dan tortib 4 ga 10 gacha размер i bor. Kvadratlari bularki paxtali bo'ladi. Kvadrati 220 ming so'mdan olishaveradi. Qalinligini, zichligini qarang, o'ta zichda. Xilidan Ko'ryapsizmi? bor, xudo Qalin. xohlasa. Janavozlar qo'shib beriladi, коврик lar qo'shib beriladi. Bepul ichida avtokovrik larimiz ham bor. Bonuslar Kelishaveradi. bular, xudo xohlasa. Ular bepul. Zo'r. Mutlaqo. Hammom tualetlar ham bepul olishaveradi. Bu 2,5lik vibrni qarang, 2,5 metrlik vibr 75 mingdan 220 minggacha olishaveradi. Xohlasalar paloslikdan, xohlasalar gilomlikdan olishaveradi. berasizlar. Qilib beraveramiz. Zo'r. Bunaqa европейский divanlarni atrofiga kelinlarimizga yonlarga solib beryapmiz. Puli ham arzonda, 75 ming so'mdan olishaveradi. 80 dan 2 metrgacha Bor. bor, qilib beramiz. Gap yo'q. Лайк, подписка bosib kelishsa bo'ldi. 75 mingdan arzonda, vodiy bo'ylab доставка bepul bo'lsa, dizayn xizmati bepul bo'lsa, o'lchab xizmati bepul bo'lsa, hammasi mutlaqo bepul. Endi 3 metrliklar gilomlarni qarang, vibrni qarang, 5 xil. Kvadrat 75 ming so'mdan. Qalin gilomlarimizni qarang, bu qalin gilomlarimizni. Kvadrat 120 ming so'mdan, chekkalari popili bo'ladi. Olishaveradi bularni ham. Zo'rlaridan bor, xullasi Ha, vibr. qanaqasi kerak bo'lsa hammasini topib Hammasidan beriladi. qilib beriladi. Bunaqa chachiqli gilomlarimiz ham bor. Kvadrati 85 ming so'm, otagina arzon. Ko'ryapsizmi? Gilomlarni 3 ga 4, 3 ga 5, 3 ga 4 hamma размер lari bor. 700 mingga 3 ga 5 gilom kim beradi hozir? Hech kimda yo'q Hech aka. kimda yo'q. Hozir olish kerak. Xullas, magazinga gilom kerak deb kirsa bo'ldi. Qilib beriladi. Agar bu joyda vibrimiz yoqmasa, Nadirmatda Kamiyat bozorini, Tilla bozorining yo'pasiga kirganda bazalar bor. Bazalarga olib kirib ishlarni bitkazib beramiz. Xullas, gilomdan muammo yo'q. Hamma качество, hamma цвет dan Bor, topib a? beramiz. Man endi dastlabki aytib ketamiz, lekin mani manzilda Manzil tashqari Farg'ona aka. viloyati, Marg'ilon shahri, Kaminat bozori, ikkilar petagini oldida diler gilam baza. Ha, Mana. navbatdagi do'konimiz ikkinchisi Gilomlar olami. Bu to'g'ri, Kelishaveradi. xudo xohlasa. Лайк, подписка bosib kelishsa bo'ldi. Hammasi amal qiladi. Hammalarini kutamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat.